Assalomu alaykum. Yurak ishemik kasalligida davo bormi? Aniqroq yo'qolib ketadimi? Xo'p, yurak ishemik kasalligi nima degani? Siz yurakning ustiga qon olib keladigan tomirlar bor. Bizda shoh qon tomirlar yoki koronar arteriyalar deb nomlanadi. O'sha qon tomirlardan qon yurakni hayotiy faoliyati uchun yetarli darajada kelmagan holatda ishemiya bo'ladi. Ishemiya degani oddiy qilib aytganda yetarli qon kelmasligi deyiladi. Xo'p, yurak yetarli qon kelmasligi yo'qolib ketadimi desiz, savol qanchalik yetarli qon kelmayotganiga bog'liq. Masalan, ishemiya kasalligida ko'pincha tinch o'tirgan holatda bo'lmaydi, jismoniy mashg'ulotda bo'ladi. Bu degani jismoniy mashg'ulotda yurakka ko'proq qon kerak. Ko'proq qon kerak bo'lgandan keyin u tomir torayganligi bilan qon kelmaydi. Va natijada yugurganda, asabiylashganda, ko'p ovqat yeganda ishemiya yuzaga keladi. Xo'p, biz nima qilishimiz kerak? Biz ko'rishimiz kerak ishemiyaning darajasiga. Qonni suyultiradigan, bosimni tushiradigan, xolesterinni oladigan, jismoniy umumiy holatni yaxshilaydigan, yurakning devorlarini yaxshilaydigan dorilarni qilib ko'ramiz. Hammasini qilganimizdan keyin yaxshi bo'lsa, xo'p. Bo'lmasa unda boyigidagi yurakni torayotgan tomirlariga stent qo'yishimiz mumkin. Agar stent qo'yish umuman iloji bo'lsa, yangi qon tomir ko'chirib o'tkazishimiz mumkin. To есть, bu yerda ishemiyaning darajasi, ishemiya bo'tgan odam, uni nechta qon tomiri torayotgani va biz bergan doridan keyingi natija qanchalik qoniqarli yoki qoniqarsiz bo'lganiga qarab turib, uni yo'q qilib yuborish uchun har xil usullardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi.